Aleyküm assalom. Bular qoraytirib bersam bo'ladi mi? Ey, nimasini qoraytirasan? O'zi kirib yotibdi, mashina yuvish kerak turibdi. Mayli, qo'y ver, o'rtoq. Mana to'rtta balonni qoraytirib ber ukam. Xo'p, chiroyli qarasan, o'rtoq. Ko'rsang-chi, ey, o'rtoq, nima qilasan? Gadoylik qilib pul so'rayotgani yo'q-ku. Halol ishlab topyapti. Nima bo'pti, o'rtoq? Atki borib birovdan sadaqa so'rayotgani yo'q-ku. Mashina kasaldir balki. Qo'yaversang-chi.